Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazda Milliy matbuot markazi hamda UzReport TV telekanali hamkorlikda jonli efirda amalga oshirayotgan loyiha matbuot anjumanlarining navbatdagi soni va biz barchangizga kuningiz xayrli o'tsin deymiz. Dasturimiz avvalda eslatib o'tmoqchimiz, bizni nafaqat televideniye orqali balki ijtimoiy tarmoqlarda ham bevosita kuzatib borishingiz mumkin. Facebook hamda YouTube'da ham bugungi dasturimiz e'tiboringizga havola etilayapti. Mavzu yuzasidan o'zingizni qiziqtirgan savollarni aynan ijtimoiy tarmoqlar orqali yuborishingiz mumkin. Bundan tashqari Telegram kanallarimiz ham sizga muntazir. Albatta, aynan mana shu Telegram kanallardan kelayotgan savollarga ham biz dastur davomida to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. Bugungi mavzuyimiz azizlar, yaxshi bilasiz, inson rivojlanib, insoniyat rivojlanib borar ekan, har qanday amalga oshirilayotgan novatsiyalar, innovatsiyalar eng avvalo inson omili uchun, aholining yaxshi yashashi, uning turmush darajasi oshib borishi, vaqti va umuman xarajatlari kamroq bo'lishiga xizmat qiladi, oddiy qilib aytadigan bo'lsak, va shu aynan mana shu sabablar ham ko'plab sohalarni elektronlashtirish, raqamlashtirishga bugungi kunning talabi ekanligini kundan kunga tobora oydinlashib bormoqda. Ko'plab sohalarda biz buning isbotini ko'rib boryapmiz. Ya'ni o'sha aytib o'tganimizdek, insonlarga qulaylik yaratish maqsadida yangiliklarga qo'l urilayapti. Xususan mana shu eng katta va aytish mumkin bo'lsa, top mavzulardan biri tovar xom ashyosi, aynan mana shu savdolarda, birjalarda ham raqamlashtirish, elektronlashtirish tizimi amalga oshirilyapti va bugun biz aynan mana shu mavzu yuzasidan sizni e'tiboringizga navbatdagi dasturimizni havola etish maqsadidamiz. Mavzuimiz esa elektron tijorat sohasida amalga oshirilgan yangi loyihalar va bugungi dasturimizda O'zbekiston Respublikasi tovar xom ashyo birjasi mutasaddilari vakillari ishtirok etishyapti. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Hozir aytib o'tdik, ko'plab o'sha yangiliklar, texnologiyalarni, raqamli texnologiyalarni jamiyatimizga, umuman hayotimizga joriy etishdan maqsad o'sha insonlarga qulaylik yaratish. Bilamiz, mana birja sohasida ham ko'plab yangiliklar amalga oshirildi. Bu o'sha oddiygina aytadigan bo'lsak, avtomobillarga raqamlarni elektron tarzda sotuvga chiqarishdan tortib, to o'sha birja savdolarigacha bo'lgan katta jarayon. Bugungi mavzuimizda aynan mana shularni detallab, ya'ni o'sha ochiqlab bersak va ko'plab bizni tomosha qilayotganlarga tushunarliroq bo'ladi degan umiddamiz. Men dastlab so'zni aynan O'zbekiston tovar xom ashyo birjasi boshqaruv raisining birinchi o'rinbosari Kamolov Zulfiddin Mehriddinovichga bermoqchiman. Undan so'ng esa aynan mana shu birjaning elektron tijorat va xaridlarni tashkillashtirish bo'lim boshlig'i Yunusov Jasur Bahodirovich ham aynan to'ldirish qilishlari mumkin. Bundan tashqari Tillaboyev Hikmatulla Rustamovich ham ishtirok etyaptilar. Boshqaruv raisining matbuot kotibi axborot siyosat masalalari bo'yicha maslahatchisi hisoblanadilar. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli bugungi anjuman ishtirokchilari, matbuot xodimlari. Avvalambor biz juda mamnunmiz bugungi tadbirga qiziqish bildirib kelganlaringiz uchun. Xabarlaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi tovar xom ashyo birjasi elektron tijorat sohasida birja sohasida kabi katta ishlarni amalga oshirmoqda. Bu narsaga turtki bo'ladigan sabab mana bu yil 2020 yilda hamma ko'rdiki, pandemiya sharoitida elektron tijoratsiz ishlarni amalga oshirib bo'lmasligi, ishlarni to'xtab qolishi, lockdown sistemalari doirasida faqat elektron tijoratgina xalqimizni mushkulini oson qilish ekanligini hamma tushunib yetdi. Shundan kelib chiqib biz ham bu yil 2020 yilda elektron tijorat sohasida ancha o'zgarishlar qilindi. Mana xabarlaringiz bor, mana davlat xaridlari tizimi ham pandemiya sharoitida uzluksiz avtoraqam platformasi, mobil raqam platformasi, bundan tashqari ko'rgazma, yarmarka, savdo platformalari yangilandi to'liq. Bundan tashqari hozir mana mutaxassisimiz alohida to'xtalib o'tiladi. Birja sohasida yangi innovatsion rejimlar ham joriy qilinmoqda. Mana bu kunda mana ijtimoiy tarmoqlarda ham muhokama sabab bo'layotgan mavzular bor. Masalan, davlat xaridlari masalasi, korporativ xaridlar masalasi. Bu narsalar nima uchun xalqqa ma'lumotlarni oshkora, shaffof yetkazib berishdi. Bu platformalar o'rni katta ekanligini hamma his qildi bu narsa. Bizda shu yo'nalishda yanada oshkoralik,
xalqqa ma'lumotlarni tezroq, qulayroq yetkazish maqsadida katta ko'lamli ishlar boshlaganmiz. Shu masalada mutaxassisimiz to'liq batafsil ma'lumotlarni aytib o'tadi. Marhamat. Jasur Bahodirovich. Assalomu alaykum, hurmatli yig'ilish ishtirokchilari. Qisqacha birjada elektron tijorat sohasida amalga oshirilayotgan ishlarga to'xtalib o'tirilmoqchi edim. Bevosita ruxsatingiz bilan O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasining tarkibiga to'xtalib o'tmoqchi edim. Ko'p savollar bo'ladi bu borada. O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasi tarkibida hozirgi kunda har bitta viloyatda o'zimizning filialimiz mavjud. 360 ta savdo maydonchalari xizmat ko'rsatib kelmoqda. Bu savdo maydonchalari har bitta tumanlarda joylashgan va bu savdo maydonchalarining asosiy maqsadi birjada amalga oshiriladigan savdolarda ishtirok etmoqchi bo'lgan mijozlarga xizmat ko'rsatish. Bevosita birjada 1000dan ortiq birja a'zolari akkreditatsiyadan o'tgan bo'lib va birjada shu sohada elektron tijorat sohasida birjaning dasturchilari 15 tadan ortiq dasturchilari shu dasturiy majmuani qo'llab-quvvatlab kelishadi. Davlat xaridlariga to'xtaladigan bo'lsak, tovar xomashyo birjasi davlat xaridlari 2011 yildan beri shug'ullanib kelmoqda. 2017 yilda chiqqan davlat xaridlari to'g'risidagi qonunga muvofiq O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasi davlat xaridlari maxsus axborot portali operator deb belgilandi va belgilangan tartibda kelishuv asosida operatorlik vazifasini amalga oshirib kelmoqda. Bevosita raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak, 10 oylik yakuni bo'yicha 2020 yilning 10 oylik yakuni bo'yicha 3 trillion 194 milliard so'mlik savdolar amalga oshirilgan bo'lib, shundan byudjet korporativ buyurtmachilarning 693 milliard so'm mablag'lari iqtisod qilingan. Iqtisod nimani hisobiga bo'ladi? Bizda davlat buyurtmachilar tomonidan aynan bir qaysidir tovarni olish haqida e'lon joylashtirganda, shu tovar yetkazib beruvchilari arzonroq narx taklif qiladi va shu taklif asosida narx boshlang'ich narx tushishi hisobiga davlat byudjeti iqtisod qilinadi. Bevosita davlat xaridlari turlari haqida to'xtalib o'taman. Auksion xaridlarda bizda kuniga o'rtacha 70 ta buyurtmachi tomonidan 350 ta lot joylashtiriladi. Ya'ni 350 ta lot bo'yicha tovar ish xizmatlar xaridi bo'yicha e'lon joylashtiriladi. Elektron do'konda 280 ta tadbirkorlar ishtirok chiqaruvchilar tomonidan 25 mingta oferta kuniga joylashtiriladi. Bevosita davlat xaridlari deganda korporativ va davlat byudjet buyurtmachilari tushuniladi. Byudjet buyurtmachilari deganda bu byudjetdan mablag' oluvchi tashkilotlar bo'lsa, korporativ buyurtmachilar bu davlat ulushi 50%dan ortiq bo'lgan tashkilotlardir. Tushuniladi. Korporativ xaridlarda jami 1 trillion 965 milliard so'mlik bitimlar amalga oshirilgan. Byudjet xaridlarida esa 1 trillion 228 milliard so'mlik bitimlar amalga oshirilgan. Endi aytib o'tganlardek, maxsus axborot portali birjada operatorning asosiy bir vazifalaridan biri bu shaffoflikni ta'minlash. Shaffoflik davlat xaridlarida qanday ta'minlanadi? Birja tomonidan ishlab chiqilgan maxsus axborot portali Xaritus bor. Barcha buyurtmachilar, davlat buyurtmachilari xaridlar to'g'risidagi e'lonni maxsus axborot portaliga joylashtirishlari kerak. Bu joylashtirgan ma'lumotlar hamma ishtirokchilarga onlayn tarzda ko'rinadi. Ya'ni qaysi tashkilot qanday xaridlarni amalga oshiryapti? U xaridlarni to'g'ridan-to'g'ri amalga oshirdimi? Qaysi belgilangan tartib asosida amalga oshiryapti? Buni onlayn tarzda kuzatib boriladi. Bevosita o'sha davlat xaridlari to'g'risidagi qonunga muvofiq davlat organlari tomonidan vakolat doirasida nazorat qiluvchi organlar bor. Ular ham kuzatib boradi va oddiy tilda aytganda xalqimiz ham kuzatib borishi mumkin. Aynan bir qaysi vazirlik qanaqa xaridlarni amalga oshirayotganligi. Qanchadan o'sha aytilgan yaqinda aytganlarda chiqqanda kepka xaridi,
qanchadan, kimdan sotib olishyapti. Hammasi bu ochiq, shaffof. Ya'ni barcha xaridlar turlari joylashtirilgan va buni bemalo xohlagan ishtirokchi yoki shaxs kirib shuni ko'rib turishi mumkin. Aytib o'tganimdek, davlat xaridlarida 5 ta xarid turlari bor. Bu elektron auksion, elektron do'kon, tanlov, tender va to'g'ridan-to'g'ri yagona yetkazib beruvchilardan xaridlarni amalga oshirish. Auksion va elektron do'kon belgilangan tartibda elektron tarzda amalga oshiriladi va 2020 yildan beri prezidentimizning 45-44 sonli qarorlariga muvofiq tanlov va tender savdolari ham elektron shaklda amalga oshirilishi ko'rsatib o'tilgan. Bu yerda hozir buyurtmachilar tomonidan, xohlovchi buyurtmachilar tomonidan tanlov va tender savdolarini ham elektron shaklda amalga oshirilib kelinmoqda. Bevosita elektron tanlov va tender tartibiga to'xtaladigan bo'lsak, buyurtmachi shu tanlov va tender o'tkazishdan oldin tanlov va tender hujjatlarini tayyorlaydi. Buyurtmachi tomonidan tashkil qilingan komissiya tanlov va tender hujjatlarini kelishadi. Tizimga e'lon joylashtirishda avans to'lovlarini oldindan kiritishlari kerak bo'ladi. Bu zakalat mablag'lari bilan vositachilik yig'imi. Ishtirokchilar ham o'z takliflarini elektron shaklda taqdim qiladilar. Bu o'z navbatda nimani beradi? Shaffoflik, ya'ni oldin qaysidir ishtirokchi tanlov va tenderda ishtirok etmoqchi bo'lsa, u bevosita buyurtmachining manziliga takliflarni yuborish kerak bo'lardi. Hozir bu narsa elektron shaklda shaxsiy kabinet orqali takliflarni yuboradi. Tizim kelib tushgan takliflarni komissiyaga taqdim etadi va buyurtmachi tomonidan belgilangan muddatda yakuni bo'yicha barcha takliflarni buyurtmachi komissiyasiga ochib beradi. Ungacha bu takliflarni hech kim ko'ra olmaydi. Taklif baholanadi va shu komissiya tomonidan bayonnoma shakllanib, u ham elektron shaklda imzolanadi. Bayonnoma elektron shaklda imzolanishi bilan u o'sha maxsus axborot portalida ko'rsatiladi. Va komissiya a'zolari tomonidan shu bayonnoma elektron raqamli imzo yordamida tasdiqlanishi belgilangan. G'olib yetkazib beruvchi bilan shartnoma ham elektron raqamli imzo yordamida elektron shaklda tuziladi va tizim tomonidan shartnoma tuzilgan shartnomalar reyestriga kiritiladi. Bu aytib o'tganimdek, yagona shartnomalar reyestrida barcha xaridlar bo'yicha ma'lumot aks ettiriladi. Bevosita elektron tenderni afzalliklariga ruxsat bersangiz to'xtalib o'tmoqchi edim. Bu yerda elektron tenderni afzalliklari respublikaning istalgan burchagidan ishtirokchilar o'z takliflarini berishlari mumkin. Tanlov va tender elektron shaklda amalga oshiriladi. E'lonlar, takliflar elektron tarzda yuboriladi. Takliflarni baholash belgilangan mezonlar asosida avtomatik rejimda son ko'rsatkichi bo'lsa tizim tomonidan va boshqa misol uchun sifat, boshqa ko'rsatkichlar bo'lsa komissiya tomonidan baholanadi. Komissiya tomonidan ovoz berish jarayoni ham elektron shaklda amalga oshiriladi. Barcha baholash jarayonlari shaffof tarzda amalga oshiriladi. Ya'ni har birta komissiya a'zosi qaysi mezon bo'yicha qanday baholagani onlayn tarzda ko'rib borish mumkin bo'ladi. Imkoniyati bor buni. Shu bilan birga elektron tijorat sohasida bu yili Vazirlar Mahkamasining 450 sonli qaroriga muvofiq birja tomonidan logistika portali ishga tushirildi. Bu portal orqali barcha mahsulotlar, shu jumladan birja savdolari orqali xarid qilingan mahsulotlarni xaridorlarga yetkazib berish xizmatlari bo'yicha xarid qilishlari mumkin. Ya'ni aytaylik, kimdir birja savdolari orqali sement sotib olgan bo'lsa, u shu sementni Ohangaron sementdan o'zini manziliga yetkazib berish bo'yicha logistika portaliga e'lon joylashtiradi va bu logistika portali orqali barcha yuk tashuvchilar o'z takliflarini beradilar. Yuk tashuvchilar takliflarini bergandan keyin shu buyurtmachi o'zi kerakli takliflardan tanlab oladi, o'ziga to'g'ri keladiganlarni. Va tizim shu tanlab olingan takliflardan eng arzonini shu savdo g'olibi deb belgilaydi.
ve şu yük taşıyıcı simente Ohangaron'dan buyurtmacını manzili geçen yetkiz berişi mümkün. Bu da hem barcha elektron haritla elektron şekilde amalga oşuriladı. Şartnomalar ham elektron şekilde tüzüledi. Yana bir elektron ticaretdeki yangiliklerden biri bu aytib o'tganlarda ko'rgazma yarmarka savdolarini yengillanishi. Bu yerda yengillanishda asosiy ko'zlangan maqsad ko'p ishtirokchilardan bizga taklif kelib tushardi ko'rgazma yarmarka savdolarida kafolat mexanizmini joriy qilish. Kafolat mexanizm deganda xabaringiz bor, birjani hisob-kitob clearing palatasi bor va birjada kafolat mahsulot evaziga to'lov evaziga kafolat ta'minlanadi. Bu ya'ni savdolar amalga oshgandan keyin sotib oluvchi hisob-kitob clearing palatasiga to'lovlarni amalga oshiradi. To'lovlar amalga oshirilgandan keyin birja sotuvchiga to'lov amalga oshirilganligi va u 100% to'lov blokka olinganligi haqida xabar bergandan keyin sotuvchi sotib oluvchiga tovar yetkazib beradi. Tovar yetkazib berilgandan keyin sotib oluvchining ma'lumoti asosida 100% to'lovni biz sotuvchiga o'tkazib beramiz. Bu yerda 100% to'lov birjaning shu hisob-kitob clearing palatasida bloklanganini evaziga ikkala tomonni ijrosini kafolatlaymiz. Shu tartibda kafolatlash amalga oshiriladi. Shu bilan birga bizda yaqinda ishga tushirilgan mobil raqam .uz portaliga to'xtalib o'tmoqchiman. Xabaringiz bor, 2017 yildan beri birjada avto raqamlar sotilib kelinmoqda va buning natijasidan kelib chiqqan holda operatorlar uyali aloqa operatorlari tomonidan ham chiroyli mobil raqamlarni auksion savdolar orqali sotish istagi bildirilgan. Unga ko'ra birja tomonidan maxsus portal ishlab chiqilgan. Hozirgi kunda Beeline bilan Ucell kompaniyalari tomonidan chiroyli mobil raqamlar auksion savdolarga qo'yilib kelinmoqda va kelajakda boshqa uyali aloqa kompaniyalari tomonidan ham shu chiroyli raqam mobil raqamlarni auksion savdolari orqali sotilishi kutilmoqda, ko'zda tutilmoqda. Agar bevosita qisqacha kelgusida amalga oshiriladigan chora tadbirlarga, ishlarga to'xtalib o'tmoqchi edim. Hozirda aytib o'tganlardek davlat xaritlari ko'p kuzatuvchilar, jurnalistlar, blogerlar tomonidan kuzatilmoqda. Bizga hozir ko'p takliflar kelib tushmoqda. Ya'ni shu maxsus axborot portalini qulaylik qilish, interaktiv xizmatlarni joriy qilish. Hozirda birja tomonidan maxsus axborot portalini yangi dizaynda joriy qilish ishlari amalga oshirilmoqda. Bunda dizayn ko'rinishi, ma'lumot olish osonlashtirish ko'zda tutilmoqda. Shu bilan birga ishtirokchilarga qulaylik yaratish maqsadida mobil ilovalarni joriy qilish va ishtirokchilar shu savdolarga mobil ilova orqali elektron raqam imzolari yordamida ishtirok etishlari ko'zda tutilmoqda. Va xalqaro moliya institutlarining shu tanlov va tender savdolarini elektron shaklda o'tkazish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Rahmat. Barcha mana shu amalga oshirilayotgan yangi loyihalar qo'llanilgan yangiliklar haqida batafsil ma'lumotga ega bo'ldik va o'ylaymanki, o'zingizlar ham kuzatib boryapsizlar, ijtimoiy tarmoqlarda ham eng ko'p muhokama qilinayotgan mavzular aynan mana shu savdolar bilan bog'liq bo'ladi va o'ylashim bo'yicha bugungi savollarning ham aksariyati aynan shu bilan bog'liq bo'lsa kerak. Hozir Zulfiddin aka, siz aytib o'tdingiz, mana bu yilgi sharoit, pandemiya sharoiti yana bir bora ko'rsatib o'tdi shu elektron savdolarga umuman sohalarni raqamlashtirishga ehtiyoj katta ekanligini. Endi bu o'zi shundoq ham shunga kelayotgandi, pandemiya bir turtki bo'ldi va ko'p sohalar hozir mana shu raqamlashtirish, elektronlashtirishga alohida e'tibor qaratishyapti. Endi innovatsiya, insonlarga qulaylik dedik, bular albatta birinchi o'rinda, lekin har qanday mana shunday yangiliklarni amalga oshirishdan maqsad yomon bir illat bor, korrupsiya. Ya'ni o'sha korrupsiyani yo'l qo'ymaslik, korrupsiya holatlarini cheklash. Mana shu birjalarda ham
Avval qanday edi, mana hozir endi yangi mana formatga o'tgandan keyin aytish mumkin bo'lsa, o'sha raqamlashtirish, elektronlashtirishdan keyin korrupsiya holatlarini oldini olishga qaratilgan qanaqadir bir alohida bir chora-tadbirlar bormi mana shu raqamlashtirishda ham? Chunki biz ko'ryapmiz, baribir e'tirozlar bo'layapti. Mana elektron xaridlar bo'lgan taqdirda ham bu yerda korrupsiya aralashgan holatlar bor degan bir gumonlar bor. To'g'ri aytib o'tdingiz, hozirgi kunda eng asosiy muammolardan bittasi korrupsiya masalasi ko'tarilmoqda. Bu sohada birjada ham katta ishlar amalga oshirilmoqda. Qolaversa, mana hisob palatasi bilan birgalikda korrupsiyani oldini olish maqsadida yo'l xaritasi ishlab chiqilgan va uni har bitta bandini astoydil bajarilyapti bizda. Yana bitta narsa, korrupsiya kelishtirish mumkin bo'lgan holatlar bo'yicha bizda alohida bir guruh tashkil qilingan. Ya'ni qayerda korrupsiya holatini chiqishi mumkin va uni bartaraf etish yo'llari aniqlanadi. Undan tashqari anonim tarzda Telegram bot tashkil qilingan. Ya'ni har bitta xabarni alohida o'rganamiz. Va kerakli narsalarda e'tiborni faqat elektronlashtirish, ya'ni insonlar aralashuvini kamaytirishimiz kerak. Inson aralashuvi bor joyda korrupsiya holati yuzaga kelish ehtimoli yuqoriroq. Demak, bevosita to'xtaladigan bo'lsak, mana davlat xaridlari bilan korporativ xaridlarda e'tiroz asosan qaysi yo'nalishda bo'ladi? Asosan mana tanlov, tender, to'g'ridan to'g'ri shartnomalar tuzish doirasida bo'ladi. Chunki auksion jarayonida e'tiroz juda kam bo'ladi. Sababi u yoqda aniq, ochiq, ya'ni eng kam narxi kim bersa, o'sha yutadi. Tanlov, tender to'g'ridan to'g'rida inson aralashuvi yo'q. Ya'ni baholash mexanizmlari bor. Shu maqsadda bizlar elektron tender, ya'ni e-tender degan platforma ishga tushirganmiz. Bu boyagi tanlovda, tenderda odam aralashuvini keskin kamaytiradi. Mana shu platformalarda mana hozir aytib o'tildi, yangi davlat xaridlari bo'yicha platforma joriy qilinadi. Uni afzalligi hamma platforma hozirgi kunda bir 5 ta platformamiz biz hammasi bitta bo'ladi. Oldin tadbirkor elektron do'konga alohida kirish kerak bo'lardi, davlat xaridlariga alohida kirish kerak bo'ladi, korporativ xaridlarga alohida. Qaysindir savdoni ko'rmasdan qolish mumkin edi, qaysindir savdoga vaqti yetmasligi mumkin edi. Hozir qanaqa bo'lyapti? Yangi platformada hammasi bitta joyda. Tadbirkor kiradi, o'ziga kerakli tovarni tanlaydi, o'sha bo'yicha ishtirok etadi. U ahamiyati yo'q unga. Bu davlat xaridlarimi yoki korporativ xaridlarimi? Uni maqsadi eng arzon sifatli tovarni o'z vaqtida yetkazib berish. Demak, hammaga bir xil imkoniyat. Hammaga bir xil imkoniyat beriladi. I yana bu yoqda bitta narsa boyagi aytiluvdi, to'g'ridan to'g'ri shartnomalar qisqarib borgan sari odamlarda ishonch oshib boradi. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri shartnomalar bu elektron tijoratni sindiradigan omil. O'sha narsa kamaysa odamlarda ishonch paydo bo'ladi. Ya'ni auksion, boyagi eng yaxshi taklifni berish tizimlar paydo bo'lsa, o'shanda bir korrupsiya alomatlari kamayib boradi. Rahmat. Bu yerda hamkasblarimiz, ommaviy axborot vositalari vakillari ham jam bo'lishgan va albatta ularda ham savollar bo'lishi tabiiy. Savol-javoblarga o'tsak, ruxsat bersangiz, marhamat. Avvalo o'zingizni tanishtirasiz. Assalomu alaykum. Biznes deyli birja gazetasidan Zamira Tojiyeva. Mana hozir o'zingiz ham aytib o'tdingiz, to'g'ridan to'g'ri yetkazib beruvchilar bu o'sha korrupsiyani keltirib chiqaruvchi holatlardan biri deb. Hozirgi kunda mana shu yetkazib beruvchilar bo'yicha nima faoliyatni kelgusida to'xtatish rejasi bormi? Va hozirgi kundagi holat qanday bu boradagi ishlarni? İkinci savolim mana hozir Oliy Majlis Qonunchilik palatasida davlat xaridlari to'g'risidagi yangi tahrirdagi qonun loyihasi muhokama qilinayapti. Shu loyiha bo'yicha shu davlat xaridlarini operatori sifatida tovar-xomashyo birjasi qanday takliflarni bildirgan edi va ular qanchalik darajada inobatga olindi? Rahmat. Ruxsatingiz bilan birinchi savolingizga to'xtaladigan bo'lsak, to'g'ridan to'g'ri xaridlar oldinda bu narsada to'g'ridan to'g'ri xaridlarni amalga oshirish turlariga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda yagona yetkazib beruvchilardan xaridlarni to'g'ridan to'g'ri amalga oshirish mumkin va qaysidir qarorlar asosida to'g'ridan to'g'ri xaridlarni amalga oshirish imkoniyati bor edi. Hozirda Moliya vazirligi tomonidan yagona yetkazib beruvchilar tadbirkorlar qayta ko'rib chiqildi
ve ularni haqiqatan yagona yetkazib beruvchiligi bo'yicha tekshirib bizga maxsus axborot portaliga yagona yetkazib beruvchilar ro'yxati joylashtirilgan. Buyurtmachilar to'g'ridan to'g'ri e'lon joylashtirmoqchi bo'lganda shu yagona yetkazib beruvchilar ro'yxatida bo'lgan tashkilotlar ve ular tomonidan yagona yetkazib beruvchi sifatida tan olingan tovarlari bo'yicha e'lon joylashtirishlari mumkin. Boshqa ma'lumotlari bo'yicha e'lon joylashtirgan taqdirda ham ular bo'yicha to'lovlar amalga oshirilmaydi. Hozirda to'g'ridan-to'g'ri xaridlarni ulushi katta, haqiqatan. Buni kamaytirish bo'yicha tegishli ishlar amalga oshirilmoqda. Qanday ma'nodaki, ko'p xaridlarni elektron shaklda o'tkazilmoqda. Bevosita tanlov va tender savdolarini ham elektron shaklda o'tkazilishi bu buyurtmachilar tomonidan shaffoflikni ta'minlash maqsadida ko'p xaridlarni elektron shakl, elektron tanlov, elektron tender savdolari orqali amalga oshirilmoqda. Hozirda aytganimizda bitta narsaga to'xtalib o'tish kerak. Elektron tanlov va tender bu hozir majburiy emas, ixtiyoriy. Kim xohlasa elektron shaklda o'tkaziladi, kim xohlasa amaldagi qonun bo'yicha qog'oz ko'rinishda o'tkazish mumkin. Lekin to'xtalib o'tish kerakki, hozirda 150 tadan ortiq buyurtmachilar tomonidan o'z xohishlari bilan savdolarni elektron shaklda o'tkazish istagi bildirib kelmoqda va maxsus portal orqali xaridlarni amalga oshirishmoqda. Bu albatta yaxshi ko'rsatkich deb bilamiz, chunki buyurtmachilar, ishtirokchilar o'zligi elektron shaklda amalga oshirish istagi bilan chiqishmoqda. Ikkinchi savolingizga to'xtaladigan bo'lsak, hozirda hammaning xabari bor, davlat xaridlari to'g'risidagi qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha Moliya vazirligi tomonidan tegishli ishlar amalga oshirildi va yangi tahrirdagi qonun kiritildi. Bu qonunda birja tomonidan birga ishlanganda berilgan takliflar, xususan xabaringiz bor, qonunga muvofiq komissiya tashkil qilingan, shikoyatlarni ko'rib chiqish komissiyasi. Birja tomonidan bu komissiyani vakolatini kengaytirish, ya'ni hozirda vakolat cheklangan elektron savdolar bo'yicha nizolarni ko'rib chiqish vakolati yo'q, shu vakolatni kengaytirish bo'yicha takliflar berilgan. Va xabaringiz bor, har bitta xarid turlari bo'yicha summaviy kriteriyalar belgilangan, ya'ni elektron do'konda 25 eng kam ish haqidan ko'p bo'lmagan xaridlar yoki yillik 2,5 ming eng kam ish haqqiga bog'langan kriteriyalar bor edi. Shu kriteriyalarni ochish, ya'ni yillik kriteriyani olib tashlash, auksion va tanlov savdolari bo'yicha summaviy kriteriyalarni ko'paytirish, ya'ni auksionda byudjet buyurtmachisi 2500 eng kam oylik ish haqigacha xaridlarni amalga oshirsa, shu 2500 ni ko'proq qilib belgilash. Chunki ko'p buyurtmachilar tomonidan aytib o'tilgandek, elektron shaklda xaridlarni amalga oshirish istagi bildirilmoqda. Va hozir savol berdilar, o'sha istiqbolda, kelajakda mana shu to'g'ridan-to'g'ri xaridlarni amalga oshirishi butunlay cheklash yoki yo'q qilish bormi, shunaqa reja bormi? Bu reja hozir bo'yotdi. Imminni qaysi ma'nodaki, yagona yetkazib beruvchilardan to'g'ridan-to'g'ri xarid bu endi yagona yetkazib beruvchi bo'lgandan keyin bevosita uni elektron shaklda o'tkazish anaqasi yo'q. Chunki u yagona yetkazib beruvchi. Boshqa ishtirokchilar ishtirok etmaydi. Boshqalari bo'yicha hozir aytganimdek nazoratchi organlar tomonidan nazorat qilinmoqda. Qaysi tashkilot tomonidan shu to'g'ridan-to'g'ri xaridlar qanaqa amalga oshirilganligi monitoring qilinmoqda. Va unga muvofiq hozirda bevosita raqamlarga to'xtalib o'tganim maqsadi bo'ldi. Ko'pchilik o'zi to'g'ridan-to'g'ri xaridlarni ham elektron shaklda auksion orqali o'tkazish ko'rinmoqda ko'rsatkichlar bo'yicha. Ular o'zi to'g'ridan-to'g'ri xaridlar kamayib, elektron savdolarni oshmoqda. Bu jarayon o'z-o'zidan sekin-sekin ko'payib boraveradi. Albatta. Rahmat. Navbatdagi savol. Assalomu alaykum. Bugungi matbuot anchuman ishtirokchilari ijtimoiy tarmoqlardan Markaz 16 Telegram kanaliga quyidagi savollar kelib tushgan. Assalomu alaykum. Men Toshkent shahridanman. Tadbirkorman. 10 dan ortiq mahsulotlar ishlab chiqaraman.
birjada ishtirok etish uchun kimga murojaat qilsam bo'ladi? Bu bo'yicha maxsus bir markazlar bormi? Deb savol yo'llagan. Demak, savol tushunarli. Bu yerda tadbirkorlarimiz mana shu tovarlarni birja orqali sotish masalasida bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda bu tovar qanaqa ekanligiga aniqlik kiritish kerak bo'ladi. Misol uchun birja tovarlari bo'ladigan bo'lsa, yuqori likvid tovarlar bizani birja savdolarimiz orqali amalga oshiriladi. U ro'yxatda yo'q bo'lgan boshqa kichik mahsulotlar bo'ladigan bo'lsa, u bizni mana hozir gapirib o'tilayotgan elektron tijorat sohasida tizimlarimizda amalga oshiriladi. Bizning mana yuqorida aytib o'tildi, O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining markaziy ofisidan tashqari 13 ta hududiy filiallarimiz hamda 300 dan ortiq savdo maydonchalarimiz bor va bevosita mana shu savdo maydonchalarimizga murojaat qilgan holda o'zining tovarini joylashtirishi mumkin. Agar bu elektron tijorat sohasida bo'ladigan bo'lsa, bunda bu narsani brokerlar orqali emas, balki bevosita o'zlari to'g'ridan-to'g'ri ham ishtirok etib o'zining mahsulotlarini sotishlari mumkin bo'ladi. Bundan tashqari bizning o'zimizni call markazimiz bor. Call markazimizga murojaat qilgan holda keyin bizdagi o'sha call markazimizning operatorini UZX feedback bot degan Telegram botimiz bor. O'sha UZX feedback bot. O'shanga murojaat qilib yozadigan bo'lsa, o'zimizning call markaz operatorlarimiz mana shu masalada yordam berib yuborishi mumkin bo'ladi. Shu yerda bitta narsaga to'xtatib o'tish kerak. Mana ko'pchilik o'ylaydi, bu narsa qiyin jarayon deb o'ylaydi. Shu uchun ko'pchilik xaridlarda, masalan, korporativ xaridlar, davlat xaridlari ro'yxatdan o'tmaydi. Aslida bu oson. Faqat elektron imzo kerak. Elektron imzo hozirgi tadbirkorlarning ro'yxatdan o'tilishi bilan avtomatik berilmoqda. Bu degani Davlat soliq qo'mitasi tomonidan berilgan elektron imzoni o'zi yetarli va bitta kompyuter bo'lish kerak. Shugina xolos. Elektron saytga kiradi, ro'yxatdan o'tadi, o'z tovarini joylashtiradi. Agar elektron do'kon bo'lsa, auksion bo'lsa, qo'yilgan tovarlardan o'z taklifini berish kerak. Ortiqcha qiyinchilik joyi yo'q. Hech qanaqa odam aralashuvi yo'q. Haqiqatan ham aytganingizdek, ko'pchilik buni murakkab jarayon deb. Ma'lum jarayon deb o'ylashadi. Rahmat. Demak, rahmat. Bunda tadbirkor murojaatidan keyin o'sha 13 ta filialda o'tirgan birja xodimlari xizmat ko'rsatadi, to'g'rimi? Shunday bo'ladimi? Tushuntirish beriladi, tushuntirish beriladi. Etap-etap hammasini tushuntirib berishadi. Aha, rahmat. Keyingi savolga o'tsak, Samarqand viloyatidan. Assalomu alaykum. Men Singapur davlatidan o'sha Optim ulgurchimagi do'konlarga uchun qulay dastur olib kelganman. Bu dasturni birja saytlarida reklamasini joylashtirsam bo'ladimi deb murojaat qilgan. Hozir kunga kelib O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining rasmiy veb-saytida o'zimizning asosan birja faoliyati bo'yicha ma'lumotlar joylashtirilgan. Va hozirgi kunda bizning rasmiy veb-saytimizda bunday reklama ma'lumotlarini joylashtirish imkoni yo'q. Keyin misol uchun ko'p takliflar tushgan, misol uchun xarid.uz veb-saytimizga ham joylashtirish masalasida. Biz bu portalning operatori hisoblanamiz, lekin bu yerda vakolatli organlar ham bor, Moliya vazirligi, shu bilan biz maslahatlashganimizda hozircha bunga ruxsat yo'qligini aytib o'tilgandi. Bu tadbirkorimizga qanday yordam bersak bo'ladi? Bizga aytib o'tganimizdek, ko'rgazma yarmarka platformasi bor. Bu yerda barcha tadbirkorlar o'zlari tomonidan ishlab chiqiladigan yoki sotiladigan tovar ish xizmatlarini joylashtirishlari mumkin. Biz bu tadbirkorlarga taklif qilamiz, shu ko'rgazma yarmarka savdolarida o'zlarining xizmatlarini ko'rsatish. Bu nafaqat reklama, balki qaysidir tashkilot tomonidan xarid qilinishi ham mumkin. Imkoniyati bor. Ya'ni shu xizmatlarni joylashtirsalar, ko'rgan odam bizda 100 mingdan ko'p tadbirkorlar ishtirok etadi. Davlat xaridlarida 10 mingdan ziyod buyurtmachilar, ko'rgazma savdolarida 15 mingdan yuqori xaridorlar ro'yxatdan o'tgan va portalimizni butun respublika bo'yicha kuzatib boriladi. Ular tomonidan joylashtirilgan shu ish xizmatlar ko'rilgan holda xaridlar savdolar ham amalga oshirib bitim tuzilish mumkin. Rahmat. Keyingi savolga o'tsak, Assalomu alaykum. Rossiya Federatsiyasida tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanaman. O'zbekiston tovar xomashyo birjasida ishtirok etib, xarid qilishga menda huquq bormi, imkoniyat bormi deb so'ragan.
Rossiya Federatsiyasida tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. O'zbekiston tovar xomashyo birjasidan mahsulotlar xarid qilishga menda huquqim, shunaqa imkoniyatim bormi deb. O'zbekiston tovarlarini. O'zbekiston tovarlarini. Albatta, bizda mana hozir nafaqatgina mana shu ichki savdolar bilan, balki birja o'zining tashqi savdolari bilan ham shug'ullanib keladi. Tashqi iqtisodiy, tashqi savdo yo'nalishida ham bizda juda keng xalqaro tarmoqlarimiz bor. Mana hozir aytib o'tildi, 300dan ortiq savdo maydonchalarimiz bor dedi, lekin bular o'zimiz respublikamizda. Lekin bulardan tashqari bizda shuningdek xorijiy savdo maydonchalarimiz ham mavjud. Rossiyada ham hozir adashmasam 3ta savdo maydonchamiz ochilgan va ushbu savdo maydonchalarimiz orqali, ya'ni bu savdo maydonchalarimiz bizning xorijdagi filialimizdek baholasa ham bo'ladi. Ular ham bizning elektron savdo tizimimizga bog'langan, ya'ni mana tovar xomashyo birjasida sotiladigan, eksportga sotiladigan barcha tovarlarda o'sha xorijda joylashgan savdo maydonchalarimiz orqali bemalol murojaat qilib sotib olishi mumkin bo'ladi. Xuddi shunday Rossiyada joylashgan tadbirkorlar agar O'zbekistonga mahsulotini sotmoqchi bo'lsa, mana shu savdo maydonchalari xizmatidan foydalangan holda O'zbekistonga eksport qilishi mumkin. Sotib olmoqchi bo'lsa ham o'sha Rossiya Federatsiyasidagi markazga murojaat qilinadi. Mavjud. Rahmat. Keyingi savolga o'tsak. Assalomu alaykum. 2020 yilda birjada qo'yilgan tovarlarning o'zaro sotuvchi oluvchi kelishuvi asosida nechta holat aniqlandi? O'zaro kelishuv asosida o'sha oldi sotdi jarayonlarini deb so'ragan. Aha, marhamat. Keling, mikrofon kelib javob berishingiz mumkin. Tovar xomashyo birjasi xodimiman. Bitta narsaga e'tibor berishingizni so'rardimki, birjada kelishuvning imkoni to'liq cheklangan. Nimagaligini aytadigan bo'lsak, boya aytib o'tishdi, bizdagi platformalarning birortasida inson faktor aralashuvi qolmagan. Ya'ni sotuvchi va oluvchi o'rtasidagi munosabatlar faqat elektron platformada bo'ladi. Shu sababdan bu yoqda kelishish qayd etilmaydi. Xuddi shunaqa bizadagi platformalarni oladigan bo'lsa, birjaning o'zini birja sifatidagi platformasi bu birja savdolari bo'lsa, qolgan savdo platformalari elektron tijorat hamda davlat xaridlari. Shu sababdan birjada bunday holatlar qayd etilmagan. Biroq qayd etish lozimki, birjadagi platformalardagi savdolarni ma'lum bir tartibini buzgan holatlar uchrashi mumkin. Xuddi shu kabi misol uchun davlat xaridlarini oladigan bo'lsak, davlat xaridlari o'rtasida qandaydir qonun buzilish holatlari aniqlanganligi bo'lishi mumkin. Lekin bu taraflarning birjadagi kelishuvini anglatmaydi. Ya'ni mahsulotni yetkazib berish jarayonida qanaqadir korrupsiya holati bo'lgan bo'lishi mumkin yoki qabul qilish jarayonida bo'lgan bo'lishi mumkin yoki xuddi shu kabi birjada sotilgan biror bir mahsulotni sotganda yetkazib beruvchi va xaridor o'rtasidagi qandaydir holatlar bo'lishi mumkin. Lekin birja savdo platformalarida savdo jarayonida va savdodan oldingi jarayonlarda kelishuvning imkoni yo'q, chunki mana oddiy tilda aytamiz, bitta e'lon qo'yildi yoki bitta tovar sotuvga qo'yildi. Sotuvga qo'yilgandan keyin bu e'lonni butun respublika miqyosida ko'rinadi. Sayt bitta, elektron tizim bitta. Bu narsani deylik, har qanday mahsulot, mana 100 ming so'mlik mahsulotni qo'ydi savdoga, o'sha mahsulotni vaqti hamma uchun bir xil, aniq vaqti bor, tugash vaqti belgilangan, tugash sanasi belgilangan va hammada sotib olish tugmasi bor. Tugmasini bossa bu odam oladi. Ikkinchi odam bossa boshqa odam oladi. Ya'ni bu yerda boshqa odamni cheklash imkoniyati yo'q. Endi o'z-o'zidan kelib chiqishi mumkin, birjada o'zida qandaydir shu narsaga sharoit yaratilishi mumkinmi degan. Mana shu narsani oldini olish uchun men endi batafsilroq qilib aytmoqchiman. Birjadagi barcha platformalar, barcha platformalarni o'zini vakolati doirasida Raqobatga qarshi kurashish qo'mitasiga, hisob palatasiga, prokuratura huzuridagi departamentga va bugungi kunda bosqichma-bosqich joriy etish boshlandi. Antikorrupsiya bo'yicha korrupsiyaga qarshi kurashish agentligiga personal kabinetlar taqdim etilgan. Ya'ni ular onlayn ko'rib boradi. Bundan tashqari bizani tilimizda tekshirish deyiladi-ku endi. Tekshirish deganda birjadagi elektron har bitta bosqichda bitta qiziqarli jihati nimadaki, odam bilan odam gaplashganini tarixi qolmaydi. Lekin tizimga kiritilgan har bitta narsani tarixi bo'ladi. Shu sababdan har qanday kelgan bizaga shikoyat, murojaat bo'yicha vakolatli organlar kelganda tizimdagi har bir o'zgarish bosqichlari,
hammasi tarixi turadi va bularni ko'rib chiqib, murojaatlarga shu sababdan asoslangan javob berilgan. Bundan tashqari bugun kunda boya antikorrupsiya bo'yicha ham aytib o'tdingiz, birja mana shunday shubhali munosabatni cheklash maqsadida, ya'ni bir birjaning mijozlari yoki fuqarolar o'rtasida hisob palatasi hamda antikorrupsiyaga qarshi kurash agentligi bilan hamkorlikda 37.001 standarti asosida, xalqaro standarti asosida korrupsiyaga qarshi kurashish bu xalqaro standarti. Mana shu standartni joriy qilishga uje amaliy ishlarni boshlagan. Alohida ishchi guruh shakllantirilgan. Bu nimani beradi? Birjadagi xodim hamda mijoz yoki broker bo'ladimi yoki sotuvchi bo'ladimi? Mana shular o'rtasidagi inson omilini deyarli to'liq cheklash, inson omilisiz jarayonga o'tkazish, ya'ni barcha proseslarni avtomatlashtirish va barcha narsani onlayn qilish. Shu sababdan ham aytmoqchimanki, birjaning xodimlari va birjaning ichidagi bo'lgan munosabatlarda bunday holat qayd etilmagan bugun kungacha. Rahmat. Rahmat. Bormi savollar yana? Rahmat. Keyingi savolga o'tsak, birjada yetkazib berish vaqti kechiktirilgan holatlarda qanday chora-tadbirlar amalga oshiriladi birja tomonidan deb so'ragan. Bu yerda menimcha davlat xaridlari masalasi haqida ketyapti yoki korporativ xaridlar masalasi ketyapti. Demak, bu yerda bitta narsani tushunish kerak. Shartnoma shakllangandan keyin uni yetkazib berish muddati bo'ladi. Yetkazib berish muddatini yetkazib o'z vaqtida yetkazib bermagandan keyin o'zini talablari bor. Ya'ni shartnoma sharti buzildi hisoblanadi. Shartnoma sharti buzilgandan keyin bizda boyagi kafolat summasi bo'ladi. Ya'ni tadbirkor tarafdan ham ikkala tarafdan ham kafolat summasi qo'yilgan, ya'ni o'sha mablag' ikkinchi tarafga jarima bilan o'tkazish masalasi bor. Lekin bu yerda yana bitta masala bor. Ya'ni ikkala taraf kelishgan holda shartnomani bekor qilish mumkin bo'ladi. Bu qanaqa holat? Bu holat tovarni sifatsiz yetkazib berish, tovarni o'z vaqtida yetkazib bermaslik. Bu yerda har bitta davlat organini o'zini nima deydi, vazifasi bor, uning chegarasi bor. Ya'ni bizni birjani ham chegarasi bor. Ya'ni ikkala taraf munosabatiga aralasha olmaydi. Bu uchun iqtisodiy sudlar bor. Ya'ni iqtisodiy sudni vazifasiga kiradi bu narsa. Ikkala tarafdagi munosabat kelisha olmay qolganda qanday tartib belgilanadi? Bizda demak boyagi holatda aniq yetkazib beruvchi o'z vaqtida yetkaza olmadimi? Jarimasi bo'ladi uni. Uni jarimani ikkinchi tarafga o'tkazib beriladi. Rahmat. Oxirgi savol. Assalomu alaykum. Ko'p hollarda birjada men xarid qiladigan mahsulot yo'qligiga ko'raman. Bunday holatlarda qanday yo'l tutib bu mahsulotni sotib olsam bo'ladi deb savol yo'llagan. Endi mahsulotni sotib olishda boya aytib o'tilgan mexanizmlar bor. Ya'ni elektron do'kon bor, bundan chegarasi bor, savdo mexanizmlari bo'yicha qonun doirasida belgilangan. Ikkinchisi auksion bor. Endi bizda qanaqa tartibda belgilangan? Avvalambor boyagi elektron do'kondan tovarlar qidiriladi. Odatda byudjet tashkiloti bo'lsa, byudjet tashkilotining deyarli 99% tovari mavjud. Chunki bugungi kunda tadbirkorlarimiz ko'lami juda kengaygan. Bu ishlab chiqarishlar ham, ayniqsa mahalliy ishlab chiqaruvchilar ham kengayib boryapti. Tovar yo'q bo'lish ehtimoli juda kam. Yo'q bo'lish ehtimoli bo'lgan taqdirda ham boyagi elektron do'kon orqali juda katta tovarlar ko'lami bor. O'sha yerdan qidirib topish imkoniyati bor. Bundan tashqari yaqinda yana bitta narsa joriy qilinyapti. Butun tovarlarni yagona klassifikator joriy qilinyapti. Bunda topish ancha osonlashadi. Ya'ni aniq belgilangan, masalan, ruchka bo'lsa, ruchkaning o'zini kategoriyasi bo'ladi. Ya'ni boshqa joydan qidirmaysiz. Hozirgi kunda mana shu narsa joriy qilinmagan. Bu etap-metap joriy qilinmoqda. O'zi Moliya vazirligi tomonidan bu narsa ishlab chiqilgan. Bu narsa joriy qilinsa, tovarlarni guruhlarga bo'linish osonlashadi va aniqlashadi. Unda yana izlash yanada osonlashib qoladi. Ya'ni tadbirkorda agar o'sha mahsulot haqiqatdan birjada yo'q bo'lishi mumkin, bunda o'sha birja tomonidan qanaqadir ma'lumotnoma beriladimi u to'g'ridan-to'g'ri uni xarid qilish uchun? Bu yerda bitta narsaga to'xtalib o'tmoqchiman. Aytganlaridek, agar elektron do'konda tovar mavjud bo'lmasa, u bevosita auksion savdolari orqali tovar olish mumkin. Auksion savdolarida buyurtmachi olmoqchi bo'lgan tovar haqida ma'lumot kiritadi va tadbirkorlar o'z takliflarini beradi. Ma'lumot sifatida keyin bu savolingizga ham javob berib o'tmoqchi edim. Qonun bo'yicha davlat xaridlari to'g'risidagi qonun bo'yicha agar elektron do'konda tovar mavjud bo'lmasa, buyurtmachi to'g'ridan-to'g'ri xaridlarni amalga oshirish mumkin. Bizda tizimda shaxsiy kabinet orqali tovar qidirilganda agar u tovar chiqmasa, buyurtmachi o'z shaxsiy kabinetiga xabarnoma yuborishi mumkin.
bu xabarnoma shaxsiy kabinetda saqlanib qolinadi. Rahmat. Bizga ham savollar kelgandi, lekin efirni mana studiyada dasturini yakunlashimiz kerakligini hozir aytishyapti. Bir daqiqa qolibdi. Ulgurmasak kerak, lekin javob berishga shunday bo'lsa-da savolni yetkazib qo'ymoqchiman. Auksion shaffof bo'ladi dedingiz. Men avtomobil raqamlari borasida murojaat qilmoqchi edim. Biz savdoda, auksionda ishtirok etmoqchi bo'lsak, ishtirok etish cheklangan deb aytishdi. Va vaholanki bir necha odamlarning o'zi bir necha marotaba ishtirok etayotganining guvohi bo'ldik. Bular ham nazorat qilinadi. Qisqacha agar javob berish imkoniyati bo'lsa, chunki 30 soniya vaqtimiz qoldi. Bu avtoraqam bo'yicha jismoniy shaxslarga ochiq qo'yilgan bu tizim. Bu tizimda faqat telefon nomer kerak bo'ladi. Ya'ni telefon nomer orqali ro'yxatdan o'tadi va ishtirok etadi. Bu yerda hech qanaqa chegara mavjud emas. Faqat tizimdan foydalanishni bilishsa, agar bilishmagan taqdirda ham call markazga murojaat qilishsa yoki birjaga kelishsa, aynan o'zimiz yordam beramiz. Demak, aynan mana shu savolni yo'llagan bizni tomoshabinimizga, agar o'zingizda biror bir savollar bo'lsa, birjaning call markaziga murojaat qilishingiz mumkin bo'lar ekan. Azizlar, e'tiboringiz markazda UzReport va hamda Milliy matbuot markazi hamkorlikda amalga oshirgan matbuot anjumanlarining navbatdagi soni bo'ldi va bizni kuzatishda davom eting. Biz siz uchun qiziqarli bo'lgan mavzularda aynan mana shunday tadbirlarni tashkillashtirishda davom etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling.